Qara, bo'lajak yoznang серьезный, jiddiy odam. Jikir jikir pitirlab o'tirma yana oldiga, chiroyli o'zingni saqla, tushundingmi? Ana keldilar. Kulma, kulma dedim. Maymun o'ynatayotibman man. Ha? Maymun o'ynatayotibman man. Kim bu? Ukam yonimga olib chiqqandim. Man jiddiyligimni aytdingmi? Aytdim. Man jiddiy insonman. Yonimda kulgan odamlarni yomon ko'raman. Bildi, e'tibor bermang, yuring aylanamiz. Uzr. Ozgina hayajonlanib ketdim. Ketdik, restoranga joy aytib qo'yganman. Boramiz. Opa, mana qarasaga boshqa yigit qurib qo'yganmi? Nima qilasan? Yaxshi ko'raman-da. Mol olib keldingmi? Hech kim bilib qolmadim. Pulini bering. A. Qarang opa, yigitingiz kriminal ishlar bilan shug'ullanadimi? Bilmasam 101 marta eshitdim. Unda mol soyaga oldi, suv ber. Hozir boraman, tushunding? Aloqa tugadi. Ha, nima deyotgandim? Bu o'zi qanaqa joy? Bu yeri Sardoba restoran, geofizikadagi filial. Bundan boshqa ikkita filial bor. Bittasi 5-da Qora shahar. Keyin Severnida. Ovqatlari zo'r. Hozir family set aytganman. Olib keladi, ko'rasizlar. Xullas, to'yimizni ham shu yerda qilmoqchiman. To'yxona emas-ku bu. To'g'ri to'yxona emas, lekin to'y qilsa bo'ladi. 700 ta odam sig'diradi. Короче, shu yerda bo'ladi to'yimiz. Я рассвет. Opa, shu nimasini yaxshi ko'rib qolgansiz? Oyog'idagi tapichkasiga qarang, u bo'lishiga qarang, nimasi yoqadi uni sizga? Серьезныйligini yaxshi ko'raman-da. Могу весь мир я обойти.